Ham sprey, ham anaqa qildilar, ukol. Og'riq bo'lmaydi. Tayyor turibdi. Dahshat yiringlab ketibdi. Bemorimiz bir oydan beri tomoq og'rig'i bilan shikoyat qilib yurgan, bir nechta marta lor shifokorlariga borgan, lechение olgan, qaytalagan. Hozir mana butun badanda og'riq, og'iz ocholmaslik shikoyatlari bilan keldi. Og'iz bo'shlig'ini ko'rganda bir tomon bodomchi bezi shishib ketgan, asimetriya bor. Paratonzillarni absess. Hozir buni ochamiz. Ochgandan keyin ichini yuvib tashlagandan keyin og'riqlari ketib, bemor yengillashadi. Bir oydan beri o'tkazibmi? 5 kuncha yuvib tozalab turamiz ichini. Chala qolib ketsa yana shunaqa bo'lib qoladi. O'shaning uchun ertaga уже yumshadi deb to'xtatib qo'yib, dorilarni chala qoldirib, asoratlar berib o'tirmasin. Yurakni, pochkani ichidan chiqarib qo'yasiz. Plyonka ichini bo'shlig'ini yuvib turibdi ichkariga kirib. O'sha yerda baribir qolgan qutgan yiring, atrofdagi to'qimalar chirigan bo'ladi, shularni yuvib yuvib, har kun chiqindilarni tozalab turamiz endi. Hozir kafingiz olguncha yana ochiladi. Ancha chiqib ketdi bu yoqda yana.